Siz nima qilib qo'yibsiz mashina haydaydigan? To'g'ri, hech narsa qilganim yo'q, lekin Aishani olib yuradi deb olib bergan bo'lsalar kerak. Mana kalit, oyijon. Sizga yoqmagan bo'lsa, haydamayman. O'zingiz haydang. Nima karomat ko'rsatibdi bu kelin? Xizmatimni qilib qo'yibdimi? Yo'q, qo'sha-qo'sha nabiralar tug'ib beribdimi? Kecha kelgan kelinga mashina sovg'a qiladimi? Ha, kelin negadir qovog'i uyulib chiqib ketdi. Tinchlikmi? Yana nimadir gapirdingmi? Nimaga o'zingizdan o'zingiz yangi kelinga mashina sovg'a qildingiz? Seni pulingga olganim yo'g'u. Kelin haydab yuradi, xizmatingni qilib yuradi. Shuni ham olib qo'ydingmi? Ey, menga qara. Qanaqa xotinsan a? Nimaga bu kelinlarni ko'ra olmaysan? O'zi bitta kelinni qon qaqshatding. Endi bunisini ham yig'latyapsan a? Men nima qildim? Nimaga bo'lmasam kalitini olib qo'yding? Men olib qo'yganim yo'q. O'zi qo'yib ketdi. Sen chaqqansanda o'shanga kalitni tashlab ketgan.